Nega kir mashina bor-u, chiq mashina yo'q? Nega movlida boru, hovlida yo'q? Xo'p, san bilasan, bilmaysanmi, men biznesmenman. Bildim endi. Sanga hozir savol bersam, qachon qaytarib berasan? Siz bilasizmi, bilmaysizmi, men doktorman. Men ukol qilsam qachon kasal bo'lasiz? Shu doktorga boruvdim. Xotirani tiklashim bir nechta mashq qilib aytdi-da, shu esimdan chiqib qoldi har kuni. Shu nima qilsa bo'ladi shuni? Olim aka, Umar aka, u QVZ assotsiatsiyasi biz sog'lom odam ketinglar hakamlikka. Nyutonni to'ni qanaqa to'n? Beqasam to'nmi, duxoba to'nmi? Paskalli qatikal. Suv parisidan ovqat qilinsa, baliqli ovqat bo'ladimi, go'shtli ovqat bo'ladimi? Mayli, kentavrdan qazi qilinsa nima qiladi?